Come vorrà sera, dove sta? Ma tu volevi usare mai? Usiamo il telefono. Sì. Tez ishlaydigan xud savetda yo'q bo'lamiz miyada. Usmingiz gapirib yormanglar. Sahnaning orqasiga chiqdingizlarmi? Kimda mikrofon bor? Voy, bolalar gapirib yormanglar. Yo, sahnadan chiqdingizlarmi? O'chir bizni, chunki hamma zo'r bag'rim yozdi. Usmingiz bo'lib ketmasin. Xo'pmi? Har bitta nomeringiz musulib yoziladi. Nomer tugadi, orasida to'xtatiladi, lekin nomer to'g'ri yoziladi, chunki buni xulosa qiladi biz emas. O'shaning uchun biz to'xtata olmaymiz nomeringizni. Bitta nomer brak ketib qolsa to'xtata olmaymiz texnikasi. Lekin ijodiylik aralasha olmaymiz, ijod kimadi buni xulosa chiqaradi. So'z degan shuninglar bor. Yes. Все. Bo'ldi. Omad. Ketdi. Omadlar. Omad. Omad. Bo'ldi, xudo xolisi boshlandi. Yo, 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 yo,